Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana bu sizni qarshingizda turgan mahsulotimiz yaqindagina Lakora kompaniyamiz tomonidan ishlab chiqarilgan yangi iforga ega bo'luvchi atir hamda spreylarimiz. Bu atir va spreylarimizni aynan yumshoqqina paxtadek yumshoq hidlarni yaxshi ko'ruvchi mijozlarimiz uchun ajoyib tanlov hisoblanadi. Albatta, sprey bilan birgalikda nabor qilib ishlatadigan bo'lsangiz, zo'r o'zingizdan mukammal ravishda iforni taratib turasiz. Albatta, toza badanga cho'milib chiqib, tana uchun spreylarni sepib, undan keyin esa ko'chaga chiqishdan oldin atirlarni sepib chiqib ketadigan bo'lsangiz, kun davomida o'zingizdan shirin iforlarni taratib turasizlar. Hammaga tavsiya qilaman, olib ishlatib ko'rishlarini. Men o'zim uchun ochdim. Bu yangigina kechagina keluvdi, zakaz urganimda o'zim uchun ochib ishlatib ko'rdim. Juda ham zo'r, ham hidi stoyki, e'tibor beramiz. Biz o'zbek xalqimiz kun davomida shirin hidni taratib turishni xohlaydi. Mana shu aynan mana shunday xohlovchi mijozlarimiz uchun eng zo'r tanlov. Butun O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatimiz mavjud. Bemalol zakaz berishlaringiz mumkin.